Muzokaralardan so'ng O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Malayziya bosh vaziri jurnalistlar uchun bayonot berishdi. Malayziya bizning vaqt sinovlaridan o'tgan ishonchli sherigimiz. Har ikkala mamlakatda milliy mustaqillik bayrami bir sanada. 31 avgust kuni nishonlanish ham ramziy ma'noga ega dedi O'zbekiston prezidenti. Rivojlanish va modernizatsiyaga qaratilgan O'zbekiston 2030 va Malayziya madani strategik dasturlarining maqsad va vazifalari o'xshashligi ta'kidlandi. Malayziya bosh vazirining bugungi tarixiy tashrifi ikki tomonlama munosabatlarda yangi sahifa ochishi va ularning rivojlanishi kuchli surat bag'ishlash qayd etildi. Muzokaralar chog'ida o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada kengaytirish bo'yicha ustuvor yo'nalishlar va yangi marralar belgilab olindi. Bu o'zaro hamkorlikka yangi kuch va shiddat bag'ishlaydi. Oliy va yuqori darajadagi siyosiy muloqot va aloqalarni faollashtirish, qo'shma hukumatlararo komissiyani ishga tushirish yuzasidan kelishuvlarga erishildi. Yaqin kelajakda ikki tomonlama munosabatlarni keng qamrovli hamkorlik darajasiga olib chiqishga o'zaro intilish bildirildi. Munosabatlarimizni kelgusida keng qamrovli hamkorlik darajasiga ko'tarish uchun barcha asoslar bor va bu yo'lda biz birgalikda qat'iy harakatlar qilish niyatdamiz. O'tgan yili o'zaro savdomiz va qo'shma korxona soni 2 barobarga o'sganini katta mamnuniyat bilan qayd etdik. Yaqin istiqbolda bu raqamlarni bir necha barobar oshirish uchun tizimli ishlarni yo'lga qo'yish bo'yicha ham kelishib oldik. Albatta, qo'shma korxonalarimiz soni 2 barobarga ko'paytirgani, lekin ikkita mamlakat salohiyatiga mutlaqo to'g'ri kelmasligini ham qayd etildi. Tovarlar nomenklaturasini kengaytirish, 3-chi mamlakatlar bozorlariga chiqish, maxsus sanoat zonasini tashkil etish va ana shu ezgu maqsadimizga xizmat qilishini ham bildirdik. Energetika, neft kimyo, tog'kon, elektronika, qishloq xo'jaligi, oziq-ovqat sanoati, farmatsevtika, moliya, IT va boshqa tarmoqlarda kooperatsiya bo'yicha aniq rejalar belgilandi. Bosh vazir o'zi bilan katta biznes delegatsiyasini O'zbekistonga olib keldi. 18 may kuni Samarqand shahrida ikki mamlakatning yetakchi kompaniyalari ishtirokida biznes forum o'tkaziladi. Unda savdo va investitsiya bitimlari imzolanishi kutilmoqda. Prezident Mirziyoyev Malayziya kompaniyalarining O'zbekiston bozoriga kirishi uchun imkoniyatlar yaratib berilishi haqida gapirdi. Ikki davlat xalqaro maydonda ham bir-birini qo'llab keladi. Mintaqaviy va xalqaro tashkilotlar doirasida muloqot bundan keyin ham davom ettiriladi. Toshkent uchrashuvida tomonlar shunga kelishib olishdi. Bu oddiy tashrif, sayohat emas. Biz pragmatikmiz, murakkab davrda yashayapmiz. Hamkorligimiz uchun raqamlashtirish, yashil energiya, sun'iy intellekt, halol standart kabi yangi yo'nalishlarni kashf qilishimiz, ta'lim sifatini oshirishimiz kerak. O'zim bilan bu yerga yetakchi kompaniyalar rahbarlarini olib keldim. Yana 5 nafar vazir kelgan. Biz do'stlikni mustahkamlash tarafdorimiz. Bu yog'iga faol, tez, samarali ishlashimiz kerak. Muzokaralar yakuni bo'yicha barcha erishilgan kelishuvlarni o'z vaqtida va sifatli amalga oshirish bo'yicha qo'shma yo'l xaritasini qabul qilishga kelishib olindi. Do'stlik uchrashuvi bo'ldi. Do'stlik, hamkorlik poydevori yaratildi desam bu ham to'g'ri bo'ladi. Men o'ylayman, bugungi muloqotimiz zamin yaratdi va bu zaminda natijasi yuksak bo'lishiga ishonaman. O'zaro do'stlik va hamkorlikning ramzi sifatida Prezident Shavkat Mirziyoyev va Bosh vazir Anvar Ibrohim faxriy mehmonlar xiyoboniga archa ekishdi.